Xayrli kech hammaga. Qaynonam qo'llaridan to'q. 안주는 따뜻해지네. 그래? 계속 데피고 Mazza 2 kundan beri qaynonam mazali ovqatlar pishirib beradi. Mazza etib yeb turibmiz. Bismillah. O'ng qo'limda yeb turibman. Kamerada chap qo'lda ko'rsatyapman. 끝나야지. 한다고. Qaynonam pishirgan ovqatlar hammasi mazali. Sho'rba 드린 사람. 박근혜 나오니까 그렇게 좋아하냐? 대구 사람들. 정신 못 차렸다. 진짜 뭐 qaynonam ham bizlar bilan o'tirib ovqatlanibdilar. 못 살아도 경제성장 꼴찌야 대구가. 김치. 나라 살림을 잘한 사람이어야지. 2 kundan keyin prezident saylovi Koreyada. Shuni gurung bo'lib o'tiribdi hozir. 명희가 15년째인가 자율 방범대 하고 있어. Mazali. 여기 행사 있으면 그거 한번 뭐 혜택 있어? Baliq sho'rvamizni ham qaynonam qaytadan qaynatdilar. O'mish o'rtog'im, qaynonam, ona o'g'illar. Rosa o'g'lini yaxshi ko'radi, o'g'li ham onasini yaxshi ko'radi. Bu yoqda Ra'noxon bezori kuni bilan momasiga azob berib, ovqat yemin, mazza etib shokolad bilan kola ichibdi kuni bilan. Hammaga yoqimli ishtaha.